Bosh prokuratura matbuot xizmatining xabar berishicha 27 fevral kuni soat 20:50 larda Yunusobod tumanidagi xonadonlarning birida 5 kishining jasadi topilgan. Ushbu holat yuzasidan Yunusobod tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hamda ayni damda tergov harakatlari olib borilmoqda. Xo'sh, 5 kishining o'limiga nima sabab bo'lgan? Voqea tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Yomon xabar tez tarqaladi deganlardek Yunusobod tumanidagi xonadonlarning birida istiqomat qilayotgan 5 nafar talaba bu hayotni erta tark etdi. Ijtimoiy tarmoqlarda 5 nafar talabaning o'z xonadonida noma'lum zaharlanish sababli jasadi topilganligi haqidagi ma'lumot, ya'ni xabarlar keskin internet sahifalarida, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalmoqda. Biz ijodiy guruhimiz bilan ushbu talabalar istiqomat qilgan xonadonga yetib keldik. Tergov ishlari amalga oshirilayotganligi sababli ushbu xonadon muhrlangan. Dastlabki tergov ma'lumotlariga ko'ra, talabalar noma'lum zaharlanish tufayli hayotdan ko'z yumganligi ma'lum qilindi. Ma'lumotlarni bilish maqsadida mahalla raisiga murojaat qildik. O'sha fuqarolarni tanirmi deysiz? Qattan taniyman men ularni. Bizni ko'rmaganman. Mahalla raisi sifatida bilmaysiz, to'g'rimi? Ular kvartiram bo'lsa, men qanaqa ularni tanishim kerak? Men bittasini ko'rganman, meni ko'chamdan o'tib yurardi. Nima deganda, o'qishga ketayotgan normalni bolalar, unaqa o'qiydigan bolalar-da, ko'rinib turibdi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi matbuot xizmatining xabar berishicha, ushbu holat yuzasidan shu kunning o'zida Yunusobod tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 2021 yil 27 fevral kuni soat taxminan 20:30'larda Yunusobod tumani Injobod ko'chasi 61-uyda 5 nafar fuqaroni vafot etganligi holati bo'yicha tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining 259 moddasi 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Dastlabki tergov harakatlari hozirda tuman prokuraturasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Sudga oid tibbiyot ekspertizasini 27 fevral kuni 2021 yildagi dastlabki ma'lumotnomasiga ko'ra mazkur 5 nafar vafot etgan fuqaroning o'limiga noma'lum etiologiyali zaharlanish sabab bo'lganligi keltirib o'tilgan. Mazkur 5 nafar fuqaro Toshkent shahriga viloyatlardan kelgan oliygohlarda o'quvchi talabalar bo'lib, bulardan 3 nafari Toshkent axborot texnologiya universitetida, 1 nafari Inha universitetida va 1 nafari Singapur menejment rivojlantirish universiteti talabasi hisoblangan. Mazkur jinoyat ishi tergovi Bosh prokuratura tomonidan nazoratga olingan. Abrorbek Marifjonov, Rahmatulloh Qudratov yangi davr uchun maxsus.